Samarqandlik bir talaba qiz hikoya qiladi. Men Samarqand davlat chet tillari instituti talabasiman. Bu so'zlarni yozish menga oson emas. Lekin ichimdagi og'riqni endi ichimda saqlay olmayman. Shu sabab ovozimni eshittirishga qaror qildim. Bu oliygohga katta umidlar, orzular bilan kirdim. O'ylardimki, bu yerda bilim, aql va mehnat qadrlanadi. Ammo hayot menga boshqacharoq haqiqatni ko'rsatdi. Kuni kelib, institutimizda ishga qabul qilish bo'yicha taklif tushdi. Bu men uchun katta imkoniyatday tuyuldi. Ota-onamni quvontirish, mustaqil hayotga tayyorgarlik sifatida qabul qildim. Ammo ish taklifining asl mohiyatini eshitganimda yuragim larzaga keldi. Ma'nan og'ir bir talab qo'yildi. Agar hijobingni yetsang, ishga qabul qilinasan. Bir muddat ikkilandim. Kelajagimni, moliyaviy ehtiyojimni o'ylab bu talabga rozi bo'ldim. Hijobimni yechdim, ammo bu qarorim meni yengil qilmadi. Ichimdan bir bo'lak uzilgandek tuyuldi. O'zimni aldangandek, sindirilgandek his qildim. Bir necha hafta o'tgandan so'ng institutdagi yuqori lavozimli shaxslardan biri meni uyiga chaqirdi. Ilgari bunday chaqiruvni jiddiy qabul qilmasdim, ammo bu safar vaziyat boshqacha edi. U yerda aytilgan so'zlar, bildirilgan iflos taklif mening butun hayotimni parchaladi. Shunda men, "Nega bunday qilyapsiz?" deb so'radim. U esa menga, "Sen kelajagingni o'ylamaysanmi?" dedi. Bu so'zlar qalbimni tilka pora qildi. Hurmatga loyiq insondan shunday javob eshitish talaba qiz uchun qanday zarba ekanini so'z bilan ifoda etib bo'lmaydi. O'sha kecha uyga qaytmadim. Tunda uyda qolishga majbur bo'ldim. Hech qachon hayotimda bunday qo'rqmaganman. Nomusim va oriyatim poymol bo'lishidan juda dahshatga tushdim. Bu voqeadan so'ng boshqa talaba qizlar bilan gaplashdim. Ularning ham boshidan shunga o'xshash holatlar o'tganini eshitib, qalbim yanada ezildi. Bu birinchi emas ekan. Afsuski, so'nggisi ham bo'lmasligini angladim. Biz bu dargohga bilim olish uchun keldik. Yechinish va tahqirlanish uchun emas. Bu yerda ayol bo'lish aybdek, himoyasizlik odatdek. Institutda aql, bilim emas, yuqorilarning aytganiga itoat qilish muhimroq ekan. Hurmatli ustozlar, iltimos, bizning orzularimizni, nomusimizni poymol qilmang. Sizlarda ham qiz farzandlar bor. Biz sizning qo'lingizdamiz, yo zaxira sifatida, yo umid sifatida. Bizni himoya qiling. Bizga bilim olish, or-nomus bilan yashash huquqini bering.